Funksiyonun sonuna köpaytması hosildasi bilan tanışamız. Bizga bitta funksiya berilgan bo'lsin. Bir u bilan belgilaylik uni. Birta son berilgan bo'lsin s. U holda s ko'paytiruv u ning hosildasi qanday topiladi? Buni topish uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. S ko'paytiruv u ning hosildasi. Mana bunday formuladan foydalanamiz. Demak, s o'zgarmas sonni hosila belgisidan tashqariga chiqarish mumkin ekan. Ko'paytiruv u ning hosildasi. Yeni misallar ko'ramiz. Masalan, birinchi misalda teng. Bu formuladan foydalanadigan bo'lsak, s ning o'rinda 5 kelyapti. 5 ko'paytiruv sinus x ning hosildasi. Bu teng. Teng 5 ko'paytiruv sinus x ning hosildasi cosinus x ga teng. Demak, bu funksiyaning hosildasi 5 ko'paytiruv cosinus x ga teng ekan. Keyingi misolga o'tamiz. Bu yerda dastlab yig'indining hosilasi formulasidan foydalanamiz. Yig'indining hosilasi formulasiga ko'ra, demak har bittasining hosilasini olamiz. 7 x kubning hosilasi qo'shib 4 cosinus x ning hosilasi teng. Endi 7 ni hosila belgisidan tashqariga chiqaramiz. 7 ko'paytiruv x kubning hosilasi 4 ko'paytiruv cosinus x ning hosilasi teng 7 ko'paytiruv. Mana bu yerda x darajasi p ning hosilasidan foydalanamiz. 3 ko'paytiruv x darajasi 3 minus 1 2 ga teng. 4 ko'paytiruv cosinus x ning hosilasi minus sinus x ga teng. Bu ham teng. Endi soddalashtirib qo'yamiz. 7 kere 3 21 x kvadrat minus 4 sinus x. Shunday qilib, mana bu funksiyaning hosilasi quyidagi funksiyaga teng ekan. 3-chi misolga o'tamiz. Uchinchi misol teng. Bu formulani yozib qo'yaylik bu yerga. S ko'paytiruv u ning hosilasi teng s ko'paytiruv u ning u shtrix. Ya'ni s ni hosila belgisidan tashqariga chiqarishimiz mumkin. Xo'p, 3-chi misolda dastlab bu yerda ham yig'i ayirmani hosilasi formulasidan foydalanamiz. Birinchi funksiyaning hosilasi, ya'ni 6 ko'paytiruv g darajasi x ning hosilasi minus 2.5 ko'paytiruv tangens x ning hosilasi. Endi mana bu yerda yuqoridagi formulani qo'llaymiz. 6 ni hosila belgisidan tashqariga chiqarishimiz mumkin. Chunki 6 o'zgarmas son. 6 ko'paytiruv g darajasi x ning hosilasi minus 2.5 ko'paytiruv tangens x ning hosilasi. Bu ham teng. 6 ko'paytiruv g darajasi x ning hosilasi jadvalda bor. G darajasi x ga teng. 2.5 tangens x ning hosilasi esa 1 taqsim cosinus kvadrat x ga teng. Shunday qilib, mana bu misolning javobi quyidagi ifodaga, quyidagi funksiyaga teng ekan. 2.5 ni suratga yozib qo'yishimiz ham mumkin. Xo'p, keyingi misolga o'tamiz. 4-chi misol teng. Bu yerda mana yig'indining formulasi, yig'indining hosilasi formulasidan foydalanamiz. Birinchi funksiyaning hosilasi, ya'ni 0.16 ko'paytiruv katangens x ning hosilasi plus 5 ko'paytiruv 4 darajasi x ning hosilasi teng. 0.16 o'zgarmasdan uni tashqariga chiqaramiz. 0.16 ko'paytiruv katangens x ning hosilasi. Bu yerda 5 o'zgarmasdan uni tashqariga chiqaramiz. 4 darajasi x ning hosilasi. Ana endi katangens x ham 4 darajasi x ning hosilasi ham ikkalasi ham jadvalda bor. Jadvaldan foydalanib buni javobini yozamiz. Teng. Bu minus 1 taqsim sinus kvadrat. Buni biz quyidagicha yozamiz. Minus 0.16 taqsim sinus kvadrat x qo'shuv 5 ko'paytiruv. Buni o'zini yozamiz. 4 darajasi x ko'paytiruv logarifm 4. Bu yerda biz jadvaldagi formulalardan foydalandik. Va nihoyat oxirgi misolga keldik. Mana misolni yechimi teng.
Bir de 3 ta funksiya kelyapti. Demak, har birini hosilasini olamiz. 6 logaritm x ning hosilasi minus 3 y darajasi x ning hosilasi plus 8.5 ning hosilasi teng. Buni hosilasi 6 tashqariga chiqaramiz. Logaritm x ning hosilasi minus 3 ni tashqariga chiqaramiz. Y darajasi x ning hosilasi. O'zgarmasa uning hosilasi 0 ga teng. Buni o'rniga 0 yozamiz. Endi mana bu yerda ikkita joydagi hosilalarni hisoblaymiz. Teng. Logaritm x ning hosilasi 1 taqsim x ga teng edi. Demak 6 ko'paytirib 1 taqsim x, 6 taqsim x deb yozamiz. Y darajasi x ning hosilasi o'ziga teng. Demak minus 3 ko'paytirib y darajasi x. Shunday qilib mana bu funksiyaning hosilasi mana bu funksiyaga teng ekan.